Xayrli oqshom aziz teletomoshabinlar, Zo'r TV telekanali Tilla Ova shousining 2-chi mavsumiga start beramiz. Doimgidek og'ir vazndagi tilla buyumlar yoki quymalar sizniki bo'lishi mumkin. Tabiiyki san'atkorlar siz kelib tashrif buyursangiz. Eslatib o'tamiz, dasturimiz hamkori Fanon savdo belgisi. Bugungi mehmonimiz esa, ya'ni hayvonlar qurshovida qoladigan ijodkor, ajoyib aktyor, Vayner. Siz sevgan va siz bilgan million jamoasi guruhi ijodkori Mo'min. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kafetlar yaxshimisiz, charchamayapsiz? Yana bir narsadan boshlab yuribsiz o'ke. O'zi bilasizmi, hayvonlar bilan show dastur yaratish tomoshabinlar uchun juda ham qiziqarli ekan. Siz juda yaxshi bilaman, o'ke. Siz gaplashib o'tirasizmi deymanda, taklif qilamiz bugun. Hayvonlar bilan. Sen nima deysan, ichkamar, kalitsiya gaplardi. Xullas, Mo'min ichkari anchagina xavfli. O'ziga xos bir shartlar va topshiriqlar bor. Bajarsangiz, kalitlarni yig'sangiz, 9 ta kalitni yig'sangiz, sizda 3 ta qutini ochish imkoniyati bo'ladi. Bitta qutini tanlaysiz. O'sha 3 ta qulfi bor, o'sha bitta qutini ixtiyoriy bitta qutini tanlab, 9 ta kalitdan 3 tasi o'sha tanlagan qulflarni ochadi. Ichidagi tilla buyum sizniki. Uchalasidan bittasida bor tilla. Hammasida bor. Aha. Faqat vazni har xil. Ha, tushunadim. Vazni har xil. 1 kilo bo'lishi mumkin. Yo'q, 1 kilolikdan tana qani. Bizning hamkorimiz Fanon savdo belgisi bermadi. Men aytmoqchiman, o'sha 10 gramligi bor. 2 gramligi bor, yoki ayolingiz uchun, oyingiz uchun yaxshigina tilla taqinchoq bor. Hozir ichkariga yashiringan. Menga 10 gramlik kerak. Arendam bor. Demak, tayyorsiz-a? Tayyorman, oke. Bitta shartimiz. Qizil shapkachaga o'xshab, mana shu idishni olib olasiz. Chunki ichiga hozir kalit yig'asiz. Kalitlarning hammasini mana shunga jamlab oxirgi xonaga yetib kelasiz. Bo'ldi. Hushyorlikni oshirasiz, chunki ichkarida har holda o'yinchoq emas, haqiqiy hayvonlar, jonivorlar bor. Qani, o'zim ham qiziqqanman hozir. Nima bo'lar ekan? Tayyorsiz? Agar men chiqmasam, kimga nimalarni qoldirgan bo'lasiz? Hech narsam yo'q qoldiradigan. O'sha tilla qoladi. O'sha tillani olib ketasizlar. Xo'p. Birinchi xonada sizni oddiygina echki kutyapti. Yo'q, qo'rqmayman. Kiramiz. Vaqt ketdi, 30 daqiqa vaqt siz uchun ajratilgan. Biz men kech chartdan oldin so'nggi so'zingizni eshitib qo'yaylik. Oy borib omon qaytay. Olqishlab qo'yamiz. Ketdi, qani. Bujon, men ketdim. Vaqt ketdi, boshladik. Fuuu! Qanday yoqimli his? Men sandulani ochamanmi? Echkini oyog'ida. Voy, ovozingizdan qo'rqish boshladim. Echkini oyog'iga qaraymiz. Echkini. Echki qani? Echkini oyog'ida nimadir yozuv bo'lishi kerak. Mana, bu echki men yaxshi taniman. Do'st, toychog'im mana. Soqqan hidiyapti. Voy. Bo'pti, buloqo tezroq. Men kutib o'tirmaysan, eshityapsanmi? Voy. Ha, bo'ldi. Boraman, kelaman. Qo'ling bilan yop. Kel. Men qara, to'g'risin gapir. Kimlar bor u yerda? Ha? Ashqani oyog'iz berib turing endi. Tursin davom. Bular och qolgan bechoralar. Nima yozilgan? Hozir to'xtab turing hozir. Oyog'ini bermayapti men. Nasini yeching. Bularga kirgan. Oyog'ini tortadi, nasini yeching. Ola olmasangiz o'qisangiz bo'ladi o'sha yerda. Yo'q, olish xolimayman, mana shu o'qimni oyog'ini qayirib qo'y. Keling, bundoq qilingchi. To'xtab tur. Xo'p. Qutidan kalitni oling. Qutidan? Nima bo'ldi? Bilmadim, aka.
Kutudayam yo'm hech kim. Bu yerdan hidi qo'rqitdi, bu yerdan. Ochiq, ochiq. Yo, ochiq emasmi? Ay, o'sha maymunni shu mamda ham yo'm hech kim. Yesu. Bu haqiqiy emas, ha? Haqiqiymi? Voy, voy, voy. Voy, ilondami, aka? Ilonni ushlab, kalitni oling. Tanasida. Qattalam keldim hozirdan. Jin turing, aka. Sherak iltimos. Voy. Chiqib ketib qolmasin. Chiqib ketsa juda ham xavfli. Ha, men ilon nima qilay ilonni? Kalitni oling. İlonni kalit. Voy shunaqa ham kichkina kalitmi? Voy men tarafga otdi-bu. Hoz, hoz. Qaytarib beraman, qaytarib beraman. Bu. Voy. Chiqib ketdi-bu. Sop qo'ying qaytarib joyiga. Yo, boshdan ushlamayman, aka. Boshdan ushlamayman. Men ilonlarni yaxshi taniyman. Uyda bitta bor. İlonni sandiqqa soling. Yopi og'zini. Bitta kalit menda bor. Hali oldinda 8 ta kalit bor. İkinchi xonaga o'tamiz, tezroq. Vay, toş bakalım. Moment. Ya, toş bakalım, yaş görüm, okey? Gamburger. Moment. İkinci yöneltirledigen söz toş bakalarını tayyge yapıştırılgen. Topping. Vay, vay. Alo. et koy. Ben gelmedir bu se. Tezroq. Voy. Xos, xos. Toshbaqan. Bularga nimadir berasizlarmi? Yo, odam yedim bular. Bugun vaqtingiz bormi? Vaqt berilmaydi-a. Vaqt 30 daqiqa. Voy, tezroq. Qal qolyapti. Unda tezroq. Voy. Jinursin deyman. Agar deyolsan. Nechta toshbaqa bu yerda? Ha, mana. Yo'q, bitta toshbaqa boshqa. Toz qaysi toshbaqaning tagini ko'rganingizni qattan bilasiz? Nima deysiz? Toshbaqaning qaysi toshbaqalarini tagini kuzatganingizni ko'rganingizni qattan bilasiz? Ag'darib qo'ying. Nima dedilar? Ko'rgan toshbaqa. He, ha, boshqadan ko'ryapman. Bu bechoralarning bo'yni og'rib ketadi-yu. Bo'yinga ishlash kerak ekan-da bu yerda. Ha, mana, mana. Oling. Hozir. Yirtib yubor, menga ehtiyot bo'ling. Tak. Yaxshi, yaxshi narsa. Xo'p, nima debdi? Qushning tagidan. Anın tekiden ne yani ben kuş tekiden? Kalit, kalit ve bilgini alayım. Bu çok iyi değil bu? İyiydi. Bu şey kuş iyi diyormuş değil bu doğru mu? Ha? Ha canlı zaman bu sen. Ha dur spako oynayın için kare. Ha? Ha televizörden hem kuzate oturası. Ana mumun niye attı ana. Ha kareyle bana. Mumun yut kızıp koydu bana. Kolum kaçıyor atıyor. Moment. Ha. Avval kuşunu haydaş gerek. Aka, nerede korktun? Aka. Yo, ona kamaz. Yokoştan faydalanın. Yokoş. Ha. Moment. Ha. Eğer yokoş yok olsa, kolingizle sıga diyen derecede kafasını açın. Kolis sıga diyen derecede.
va pastdan ehtiyotkorlik bilan tortib ol. Voy voy, sheraka, sheraka qaraq berot. Voy sheraka. Endi ayting, Barxo'ja aka. Qafasni? Ha? Qo'lingiz sig'adigan darajada surib ochsangiz bo'ladi. Qafas o'zini tortsangiz bo'ladi, otmi? Qo'lingiz sig'adigan darajada suring qafasni. Voy, anu sher jim tursin. Gapim o'tmaydi u sherga. Qarang, hozir nima dedingiz? Men bitta toshbaqa tiqilyapti men bitta. Hozir. O'g'li. Yoqishga bersam bo'ladimi, chalg'itsam? Berib ko'ringchi. Ey, bu mitti. Bu ham tirik jon. Hoz qarang, nimada? Qafasni, eshigini suring, azgina qo'lingiz sig'adigan darajada. Aha. Qo'lingizni pastdan olib borib, tez tortib oling. Ehtiyot bo'ling faqat qushga. Ha, mana. Bu qarashni qaramang uni. Voy, sichqonmi? Qara. Voy be. Ishonmaydi. Noy kish kish kish. Bu kattaligini, okey. Ash. Oldingizmi? Oldim, oldim, oldim. Yo'q, ha? Bo'ldi, mana oldim, okey, ikkinchi kalitni. Ey, belgilar ham bor bu yerda. Nima yozilgan? Hozir aytamiz. Hozir. Hozir, hozir, hozir mana. Tashib ko'chlatdi kimdir. Qo'limga kirib ketdi mana tikona. Qon chiqarib yubordik bir tur, okey. Qon bejizga yaxshilikka chiqmadi, yo'q. O'zi qon chiqish kerak edi. Chunki sherlar qonni hidini yaxshi bilishadi. Siz o'sha sher bo'lmasa, oqda, okey. Ovoz bilan prosta qo'rqotgan bo'lsangiz, kimdir. Ruxsat bermagan bo'lsa sherga. Yo mumkin emasligan bo'lsa. Qaysi operator? Mavni yani ichida odam bo'lishi mumkin. Vaqt ketyapti, mo'min. Yo'q, hozir men sizga vaqt ketqiz uchun yopishtirib qo'yibsizlar-da. Men buni kesib tashlasam ichida belgilar ham bor-da, to'g'rimi aka buni? Aha. Ha, hozir mana ko'ramiz. Demak, kezlar. Mana o'z mana g'ini bo'lib qo'ydi, mana. Shoshganimdan. Oxirgi harfi demak g, kalit. Ko'k rang debdi. Ko'k rang, keyingi xonaga o'tamiz. Demak, ko'k rang, ko'k rang. Ko'k rang, ajlar, ko'k rangga o'tamiz. Keyingi xonaga o'tamiz. Ana turishini qarang-da. Kiring, kiring, ko'k rang qayerda? Ko'k rang qayerdan bilay hozir? Ko'k rang qayerda? Qayga ajrata olasizmi? Hozir hozirgi holatimda ajrata olmayman, okey. Orqangizga o'giring. Ko'k rang shu yerda. Ha, mana. Bu yerda kalit so'zi bo'lishi kerak. Yaxshiroq e'tibor bering. Voy ay. Mana oldindan qo'rqitib qo'ydingiz-da, ana sher yomon yo'q yo'q. Operator. Mana shuni topishim kerakmi? O'sha yerda kalit so'zi bor. Xo'p. Okey, buni o'zi aytib turishingiz kerakmi yoki biz aql bilan ishlashimiz kerakmi? O'sha ko'k rangda, ko'k rangga berkitilgan. Yaxshiroq qarang, ko'rinib turadigan joyda. Shundoq ko'zingizni oldida bo'lish kerak. Do'stlarga yordam beraman, sal teparoqni qarang. O'sha yo'lingizdan teparoqda qarang. Voy, jim tursa, hozir mana qaray, mana mashtami, mashta atrofdami? Shu atrofda. Tushunarli. Teparoqda? Teparoqda. Ma'lummi? Yo'q, qog'oz. Siz aytib yuboring, arra qilamiz, okey? Qog'oz bo'lish kerak dedingiz? Ichkariga bekitilmagan, shundoq ko'z o'ngingizda. Ko'zimni xira bosib shakllay, Ma'ruf aka. Topolmayapsizmi? Mana operator ham topolmayapti. Chunki arra qilamiz dedi. Yo, 4 sentimetr izlardan chiqib qoldimi? Yo'q, bor. Siz ko'rasizmi? Teparoqqa qarang. Men ko'ryapman. Bilmasak-da.
Soğuk ısı kılıp durayım. Uşu yotken joy izi karayın. Ha? Birinci uşu yotken joy izi. Uşu oyun tamamı izi karayın. Uşu itlerini karayın. Sal çaprak diye para. Sal çaprak diye para. Ha, mene. O sen taptın. Kes de şeyle Tek. Kızılını ortadan kalitini olayım. Kızıl. Sınçık olayı bile karayın. Kızıl kayırda var. O kızıl yemez. Bu kızıl mı? Okey. Ya karayın kim yaptı? Ya sarı. Ayağını taylardan karış gerek. Kızıl renk. Bana hemen kızıl şimdi. Ben şimdi kızıl. Tort yaptın mı? Yok. Ayağı izi tayını karayın. Kızıl renk. Hayırdır? Kızıl bana, renk. Bana kaptı o da var değil. Kızıl renk. Bir hormonunu çakırın bize. Ayağı izi tayı tomollarını. Pastan karış gerek. Kafastan karap göreyim. Bana, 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 bana. Uşak kızıl rengini atrafı da önce uzak bulmayan joyda kalit yaşırılgan. Kızıldan uzaklaşmayın. Ne uzaklaşmayın? Kızıl rengi bir görüyor koymayın. Vay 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 vay. Polisi tutmayın hafli. Mezburlar. Çiliydin bu? Çiliydi. Nereye oturtursun da ben kalit palit olmayayım da. Okay. Kızıl rengini yanıdı kalit. Bana. İhtiyat bulayım. Biz borular bor. Biz saklamayız. Polis kimey? Bol, okey, bol, bol, bol. Şey, oğlayım ama ne de? Toptun ki kaldın. He, toptum oğlumu. Mavguli. Mavguli. Olun şuna. Vay, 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 bu çilemek şubu attı, okey ne madir? Koy, polis kimey? Yo, yo, okey. Havatıra, ben size korkutsa bulurken, o? Cevap biraz, sana madir misin? Yani bir tekalet. Ne için vaktin kaldı ki? Vaktiniz kim kalıyor? Tezrak. Bul. Vay dedik ki konu. Hop. Tak. Bir adını maklamam ben. Okey. Ama ne ki? Çizilgen kızdan kengi konu. Kalitin topşiniz mümkün. Çizilgen kızdan keyingi xona. Çizilgen kızdan keyingi xona. Çizilgen kız qayerda? U ana turibdi. Demek keyingi xonaga o'tibdimiz, to'g'rimi? Boshqa çizilgen kız yo'qmi? Boshqa çizilgen kız yo'q. Çizilgen. Mana. Mana. Keyingi xona mana. Yo'q, çizilgen kızdan keyingi xona uchun topshiriqni oling. Kızlı koluya itibar verin. Bir narsadan o'ylab topasizlar. Uxlaysizlarmi? Qara. Qora to'pni ichidan keyingi kalitni oling. Qora to'p? Qora to'p. Hozir. Qora to'p. Qora to'p. To'g'ri mi? To'g'ri qidiramanmi hozir? Mana. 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 Bu ansora bo'ldi. Topdim. Hurra. Keyingisiga o'tamiz tezroq. Keyingisiga. Ya. Poching. Eh. Xonada quti bor. Qutani. Qutidan kerakli topshiriqni olishingiz kerak. O'sha! Ilonni umuman yomon ko'raman-da, ilon, ilon solmanglar. Xo'p. Va bu ham o'rtasida turibdi, mana buni qarang, o'rtada turishini qarang, mana buni qarang. O'rtada. Ana qarang. Mana. Bu Afrika bo'g'ma ilonlari. Men o'zi okeanni ko'rsatuvingizga kelishga qo'rqardim men u. Aldama meni. Aldama meni bor-ku. Voy, qochib tur.
Bo'ldi. Tak. Xo'p, zinadan ko'tarilib, qafasdan chiqdi. O'ng tomoningizda qiz. O'ng tomoningizda qiz. Voyni. Rasmi bor. Voyni. Rostgin nima? Okay. Ma'mbek, nima ma'mun etasan ekan? Zinadan ko'tarilib, qafasdan kalni oling. Tak. Bir kish. Masha. İyi anun qarashini. Bu operator mas ekan, shuni bildim. Oyoq ko'taring. Yo'q, bo'l, normal. Mana kalit topdim. Sher tashlanib qolishi mumkin. Yo'q, ko'rdim, ko'rdim, kalit oldim. Mana keyin kalit. Tezroq chiqing. Siz ko'rsatuvingizga chiroyli kiyinib keluvdim. Afsus! Ustim rasvo chiqib ketdi. Xo'p, keyinsa. Biz qo'zqorin tergan ketyapmiz. Kalitlarni ehtiyot qilamiz. O'tamiz tezroq. Hey salla. Agar kimdek ilohim umin, agar kimdek meni qo'rqitsa. Nima bo'ldi? O'tamiz tezroq o'tib keting, endi tegmaydi. Lekin, okey. Labbi. Dekoratsiyani yorib-sili lekin zo'r chiqibdi. Haqiqiy jungliga tushgani bo'lmi? Men bitta, lekin hidiga ham okey, alohida e'tibor beribsiz lekin. Kechirasiz, opa. Elikamsiz. Siz tegizda men kerakli narsa bor ekan-da. Moman. Nima yozilgan? Bu yerda mantiqan o'ylasangiz bo'ladi. Xo'p, to'xtab turing. Nima yozilgan? Okay, men hozir nafaqat mantiqiy, hozir to'g'ri ham o'ylamayapman. Ma'rif aka. Nima? Kalitga yetaklovchi so'zni qushning tagidan toping. Qushning tagida nima bor? Oyog'idami shunda yo Qush nimada? Yerdanmi? Qush nimada turibdi? Araqlamiz o'ki yerdanmi? Qush nimada turibdi? Ochiladimi bu? Moment xavfli. Qush nimada turibdi? Nima deydilar? Qush nimada turibdi? Taxtada, ana shu ana o'sha taxtada bu. Yog'ochni aylantirib ko'ring. A, nimalarni o'yl? Qafasni o'shirib deylar bu. Qafas ochib Bu qafas nimas? Deraz nima? Oyog'iz olib turing, opa to'sasiz. Opa, do'z surib turing. Aylantiring, aylantiring. Toch surul, surul. Bu ham to'soganini qarang, eng kerakli harf ushlab turibdi ya. Oyoq ochib, ridan, ridan nimadan? Qafasdan. Sherni qafasidan, sherdan. Sherdan kalitni ol. Simba. Simba kubu. Kiramanmi? Kirasiz. Buni ham kuchi yetadi demanga. O'z mamning kuchingiz ham kuchi yetib turadi menga. Nala. Sherni bo'ynida. Oho. Kes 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 kes. Voy voy voy. Voy voy meni nima qilmoqchi bu? Nima bormasa ehtiyot bo'ling. Slishkim. Slishkim u tarafga o'tib ketmay. Do'st, do'st. Do'st. To'xtang, to'xtang, to'xtang. To'xtang sizda. Voy, to'xtang. Nima qossiz? Men qarang. Uzr, mo'min. Bu sizni adashtirish edi. Osilgandi kalit. Tepadan osilgandi. To'xtang, hozir mikrofonimni osilib qo'y.
Bunca sas. Kanaka durdun sepas. Ay çıladı. Oy çıladı. Tohta. Tohta mikrofonum oğlan. Yok bile sen hiç mi düşünmün? Tohta. Dohtay, dohtay, moment. Az. Az, okey, mikrofonumu alayım. Aa, aldınız mı? Yok, olma, az. Dohtay. Dohtay, izgi sen aldınız mı? Koçin. Yok, o kendime geldi. Bu oyun edemez, tepede osurken geldi. Ben sizi aldadım. Aldamayı, uyur. Koçan hakkı, senin otan başka. Moment. Okey. İhtiyat görüyor başlarımız. Vay bu. Rostan bakır otkeni kendi bu. Vay bu. Bu git oraya indi. Korkuşka kurup zikin git çıkarayım bundan. Kılar çıkma. Hop. Tak. Ne makale bu da, okey? Ne maya hazır gel. Kafaske yakın yürümeyin, kafaske yakın yürümeyin. Hop, hazır. Moment, ne maya hazır gel. Hatke okey, ne maya hazır gel. Var o gel mi? Toru Elios. Toru Elios ilipti. Toru Elik, ne maya buluşu mümkün? Toru Elik mi? Mamı. Yardım yeriyle iltimasıyla da. Toru elli. Yok zamanda yürümüyor musun? Kafaske koymayak ol izi. Ayol. Toru elli ne ha? Ne de böyle iş mümkün? Toru elli. Maymunda mı? Saat var. Kaç yürütüyor? Saat var. Mene saat. Ey! Cim tur ile intimans. O netçi? Tor. Kanısız. Toru eli. Mene tor. Mene eli hop. Kalit bor kayır dedi. Orkası da. Albatta. Kanı kalit. Kat yok mu orkası? Bu yerde toru 45, toru 50 imaz. Toru... Başka kıyına gelirken, okey. Toru 50, kayırda var. Toru 50 mi? Toru 50 mi ne? Ben tor. Bu 45. 45 mi? Toru 50'de turdu. Ne? Toru 50'li saat var. Toru 50'li saat? Pastam tepeden okey, oradan beri oraya in, iltimas çıkıp gittim işte. Duruyor onizden. Kabul et. Eşkiden boş kattan kireyim. Kabul et. Ben okey. Toptuz mu? Yok, kalti yok lakin. Okey, kalti yok. Var. Gitkendir. Çık gitken yok. Karay. Şuru ordum, okey kat geldi. Şehir içi geçti mi? Şehir içi geçken bu sefer koliz bilememeyin. Baş tarafı geçti mi? Vay top şu var yine, okeyle arraklar mısın? Vay, cim durayım. Kendin birbirini yakalattı mıydı? Yo, okey, düşmedi bir okey. Bırak, o yanınıza düştü lakin. Ya, kalitimi de okyanında çıkıp gitti diye maç tarafı kötü gitti. Düşünürlü. Keyni kalitki otamız. Bu kalitten vazgeçemiz yani. Yo, okey, kavuturamayın. Ben... Kayvalı bile yakışam. Şirge yakın durmayın, kolizi kolu bile çıkadı. Hop. Vay kalit kanı, gazı u bu mesela. Aynen uşa bu saçı hazır, okey indi. Ana kalit turuptu, hazır itizken caizde turuptu.
Bo'lmin. Ha. Sal oldiroqda turib qolat. Qani? Yuring oldiroq. Qo'lingizga ehtiyot bo'ling faqat. Sal oldiroqda. Men ko'ryapman. Burgut ko'zmisiz-ey? Bo'ldi. Bu jon, bunisini ham oldim. Keyingi xonaga o'tamiz. Lekin dekoratsiyani yorib qo'yibsizlar. Mashina zo'r chiqibdi, salom. Rozi bo'lasiz? Shoshmang, orqadan kelamiz. Orqaroqdan kelamiz. Nimalar bor bu yerda? Nimalar bor? Xo'l, mana asosiy yo'naltirilgan nimalar bor? Trelkalar. Yo'nalish bo'ylab yuramiz. Ha? Yo'nalish bo'ylab yuramiz. Ha? Yo'nalish qayerga ketyapti? To'g'ri ketyapsiz. Mana. Pastga. Shu atrofda navbatdagi kalit yashiringan. Siz birinchi to'g'ri qaragandingiz. Sizga qaramayman hozir? Yo'q. Siz qaragan joy to'g'ri edi, birinchi qaragandingiz. Teparoqdan qidiramiz. Menimcha qo'rqqaningizdan ko'zingiz ham yaxshi ko'rmayapti. Aka, ishoning, men u birinchi qo'rqitdinglar-ku. O'shanda yo'qdim men, hozir boshqa odam. Hozir undan boshqa odam. Epada, shoh atrofini qarang. Naqa? Qal, mana. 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 2 daqiqa vaqtingiz qoldi, tezroq bitta kalit topishingiz kerak. Voy, 2 daqiqada? Xo'p. Qani, marhamat qilsinlar. Hozir kalit topishim kerakmi? Kalitlaring 8-taga yetdi. Xohlasangiz qutini tanlab oching. Xohlasangiz 9-chi kalitni ham topib, keyin qutini oching. Okay, tavakkal qilaman, faqat bitta qutini ochishim kerak, to'g'rimi? Bittasini. Tak. Mamtam nimadir bo'lishi mumkin. Yo'q, umas. Yo'q, umas ekan. Umas ekan. Mashina tanladim, mayli. Qani? Voy! Omad qarang, bittada. Bittada. Biz boyib ketamiz. Yo'q. Yo'q. Voy tushida endi. Va! Mashin. Voy. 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 Siz noto'g'ri ochyapsiz, hammasi tushadi bir-biriga. Faqatgina ochish ocha olmaydi. Noto'g'ri tiqyapsiz. Lekin tushadi, aka? Tushadi. Oppa. Dada. Boshda. Yana bitta qulf bor. Qayerda bor yana? Tagida. Tezroq, vaqt juda ham qisqa qoldi. Bo'ldi, bo'ldi. Okay, hozir turmaydimi? Shu nimadan hozir? Hozir. Akalar ochib yuboringlar, arra qilamiz, gram-gram, 1 gram, 1 gramdan beraman, serios. Agar hozir vaqt o'tib ketsa, demak sizda qoladim savoshinda? Menda qoladi. Hech qachon. Hech qachon. Voy, bitta o'sha kalit qolib ketgan bo'lsa, hozir ha, okay. Tak. Ochildimi? Yo'q, hozir ochiladi. Yo, yo'qmi kalit? A, ochildi. Tezroq, tezroq. Voy, mamuni ham balo, qo'shimchasiga. Ha, nima qilay, aka buni? Oching. Bun parollari chi buni? Parollari yo'q, oching. Voy, qanaqa ochiladi buni? Ikkita yon boshga tortasiz. Qanaqa? Ha. Nimadir solgansizlar baribir.
Hoppa na. Ma. Zire. Çıkamız tezroq vaqt tugadi. Ura oke. Kim o'ylab topganmi ko'rsatuvni? Lekin zo'r o'ylab topmasin lekin. Xotinga aytamiz ustimizdan yuberar. Nima bo'ldi? Shishcha nima bo'ldi? Kimlaringiz juda ham kirib ketibdi? Bilamiz, hozir toza kiyinib kelgandingiz. Men juda chiroyli chiqaman deb kiyinib keldim. Qalay ekan ichkarida taassurotlar? Aka, bu endi to'g'risini aytsam juda adrenalin. Juda ham pozitivni, вообще umuman zo'r. Nima desam bo'ladi? Boshqacha emotsiya oldim, haqiqatdan boshqacha. Ma'rif aka, bu gap yo. Bunaqa shey yana uncha nima deydi? Qanaqadir ololmaysiz, o'yinlardan, qanaqadir boshqa ko'rsatuvlardan bunaqa shey ololmaysiz. Shey degani nima deydan u? Taassurot, taassurot. Bunaqa taassurot ololmaysiz. Men mazza qildim aka. Xo'p. Sherxon bilan anchagina quchoqlashib o'ynadinglar. Nima qildinglar o'tdi? Nu Mamas u nimadir qilmoqchi bo'ldi. Yo'q. Eli yemoqchi bo'ldi. Men chalg'itdim sizni. Aynan sherni bo'ynida deb. O'zi qayerda qo'rqib ketdingiz rostdan ham? Okay, ana birinchi kirganda biluvdim, ikkitadan nimadir bor deb o'yladim-da u gorilla bilan. Yo'q, lekin umuman o'xshatmadim-da. Ana o'shanda yomon bo'ldim. Maxsus yo'lakchada nima bo'ldi? Ana o'shanda mana birinchi qo'rqqanimda aytdim-ku, mo'min yo'q edi, okay. Yo'g'i bilmayman kimdir chiqib keldi nimadirlar bo'ldi ish qilib. O'sha yerda o'zimni yo'qotdim men. Keyin yo'lakcha qaysi yo'lakcha? O'sha oxirgi birinchi sherdan o'tganingiz, katta sherdan o'tganingiz. Mana bunaqa tushgan joylardami? Ha. Hech kimga qaramadim. Ko'zim yumib oldim prosta. Endi qarg'ashni boshlab kirayotdingiz o'sha yerga. Juda qo'rqdim. Qo'rqdi bo'ldi. Ana o'sha odamni tutib olsam, mana shu ichingizda kimdirdi o'sha kulib turibdi. Prosta kulib turibdi, ha? Bilmayman dedim, chunki maska dedinglar. Xo'p. Gaplashamiz. Bitta savol. Hali. Yana bitta savol. Falon belgisi, ya'ni bizning hamkorimiz falon tomonidan taqdim etilgan zirak kimga? Sotsam kimga? To'g'risini aytaymi? Onamlarga beraman. Aha. Onamlarga beraman, keyin onam yo'q nima qilasan desalar, keyin sotaman. Qazlash, aka. Jiddiy aytaman. Onamlarga beraman. Yoqdimi? Yoqdi, juda ham yoqdi. Menimcha xursand bo'ladilar. Sizlarni ham duo qildirib qo'yaman. Duo qilib. Rahmat. Xo'p, ko'rsatuv haqida so'nggi fikr. Ketkazgan vaqtga arziydimi? Arziydi, oke. Men o'zim achinmayman ketkazgan vaqtimga. To'g'risini aytsam, aytaman, boshqacha taassurot oldim. Hammaga tavsiya qilaman, ko'ringlar va mazza qilasizlar. U ko'rish boshqa, ishtirok etish boshqa ekan. Endi tayyor bo'lgan narsani ko'rsanglar, u bundan ham boshqacha bo'lsa kerak. Ko'rsatuvga gap yo'q, aka, bu narsani to'xtatish kerak emas, bu keturish kerak, yana keturish kerak. Rahmat. Bu Tilla Ovi shousi edi. Demak, azizlar, har shanba kuni 20:05 da biz siz bilan ko'rishamiz. Mo'min rahmat. Jon sog' bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Hey, ona, sizga oldim, Tilla. Rahmat. Gap yo'q, aka.